Alqama ibn Vaqqos aytadi: Umar ibn Xattobning minbarda turib shunday deganini eshitdim. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning amallar faqat niyatga ko'radir. Har kimga niyat qilganigina bo'ladi. Kimning hijrati erishmoqchi bo'lgan dunyosi uchun yoki uylanmoqchi bo'lgan ayoli uchun bo'lsa, demak, hijrati o'sha hijrat qilgan narsasi uchundir. Niso surasi 163-oyat. Mo'minlarning onasi Oysha roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Xoris ibn Hishom roziyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan: "Ey Allohning rasuli, sizga vahiy qanday keladi?" deb so'radi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ahyonda menga qo'ng'iroq jarangi kabi keladi. Shunisi menga eng og'iridir. So'ng mendan ketadi. Men esa aytganlarini undan singdirib olgan bo'laman. Ahyonda farishta menga inson qiyofasida ko'rinib so'zlaydi. Shunda aytayotganini singdirib olaman", dedilar. Oysha roziyallohu anhu: "Dar haqiqat, u zotga qattiq sovuq kunda vahiy nozil bo'layotganini, so'ng u zotdan ketganida peshonalaridan ter oqayotganini ko'rganman", dedi. Mo'minlarning onasi Oysha roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga boshlangan ilk vahiy uyqudagi solih tushdir. U zot biror tush ko'rsalar, tong yorug'idek kelmay qolmas edi. So'ngra u zotga xoli qolish mahbub qilinadi. Hiro g'orida xoli qolib, ahillarning oldiga tushishdan oldin u yerda bir necha kun tahannus, ya'ni ibodat qilar edilar. Buning uchun ozuqa g'amlab olardilar. So'ngra Hadijaning oldiga qaytib, yana o'shangacha ozuqa g'amlab olardilar. Nihoyat Hiro g'orida ekanlarida u zotga haq keldi. Farishtalar kelib, "O'qi", dedi. "Men o'qiguvchi emasman", dedilar. Shunda meni tutdi va qisib, qiynab ham qo'ydi. Keyin qo'yib yuborib, "O'qi", dedi. "Men o'qiguvchi emasman", dedim. So'ng meni ikkinchi marta tutdi va qisib, qiynab ham qo'ydi. Keyin qo'yib yuborib, "O'qi", dedi. "Men o'qiguvchi emasman", dedim. So'ng meni uchinchi marta tutdi va qisdi. Keyin qo'yib yuborib, "Yaratgan Robbing nomi bilan o'qi. U insonni alaqadan yaratdi. O'qi, Robbing eng karamlidir", dedi. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qalblari larzaga tushgan holda qaytib, Hadija bint Huvaylid roziyallohu anhu oldiga kirdilar-da, "Meni o'rab qo'yinglar, meni o'rab qo'yinglar", dedilar. U zotni qo'rqinchlari ketguncha o'rab qo'yishdi. Keyin u zot Hadijaga xabar berib, "O'zimdan xavotirlanib qoldim", dedilar. Shunda Hadija: "Yo'q, Allohga qasamki, Alloh sizni aslo sharmanda qilmaydi. Chunki siz siylay rahim qilasiz, og'irni yengil qilasiz, yo'qsillarni qo'llaysiz, mehmonga mehmonnavozlik ko'rsatasiz, haq yo'lda boshga tushgan kulfatlarda yordam berasiz", dedi. So'ngra Hadija u zot bilan ovqatlanib, amakivachchasi Varaqa ibn Nawfal ibn Asad ibn Abduluzzoning oldiga boshlab bordi. U johiliyat davrida nasroniylikni qabul qilgan kishi edi. Ibroniycha yoza olar, Injildan Alloh xohlaganicha ibroniycha yozardi. U ko'zi ojiz bo'lib qolgan katta yoshli qariya edi. Hadija unga: "Ey amakimning o'g'li, birodaringizning o'g'liga quloq soling", dedi. Varaqa u zotga: "Ey birodarimning o'g'li, nimani ko'ryapsan?" dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga ko'rganlarini aytib berdilar. Varaqa u zotga: "Bu Alloh Musoga tushirgan nomusdir. Nomus sir sohibi, ya'ni Jabroil alayhissalom. Qaniydi qavming seni haydab chiqarganida tirik bo'lsam, qaniydi o'shanda navqiron bo'lsam", dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ular meni haydab chiqarishadimi?" dedilar. "Ha, sen olib kelgan narsani keltirgan kishi borki,
unga albatta dushmanlik qilingan. O'sha kuningga yetsam, senga katta yordam beraman, dedi. Ko'p o'tmay Varaqa vafot etdi. Vahiy bir muddat uzilib qoldi. Jobir ibn Abdulloh Ansoriy roziyallohu anhuma vahiy uzilib qolgani haqida so'zlar ekan, hadisida bunday deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday deganlar: Men yurib ketayotgan edim. To'satdan osmondan bir ovoz eshitib qoldim. Nigohimni ko'tarib qarasam, Hiroda oldimga kelgan farishtalar osmon bilan yer o'rtasida kursi uzra o'tiribdi. Undan qo'rqib ketdim. Qaytib borib, meni o'rab qo'yinglar, dedim. Shunda Alloh taolo: Ey burkanib yotgan, tur, ogohlantir va Robbingni ulug'la va qaqshatkich azobdan chetlan. Mudassir surasi 1-5 oyatlar degan so'zgacha nozil qildi. So'ng vahiy tushishi jadallashib, ketma-ket kela boshladi. Said ibn Jubayr so'zlab berdi. Ibn Abbos raziyallohu anhuma Alloh taoloning unga shoshib tilingni qimirlatma degan so'zi haqida shunday dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vahiyning nozil bo'lish shiddatidan qiynalib, lablarini qimirlatardilar. Ibn Abbos aytdi: Men ham sizlarga labimni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qimirlatganlari kabi qimirlatib beraman. Said ham: Men ham labimni Ibn Abbos qimirlatganini ko'rganimdek qimirlatib beraman, deb lablarini qimirlatdi. O'shanda Alloh taolo unga shoshib tilingni qimirlatma, albatta uni jamlash va o'qib berish bizning zimmamizdadir ni nozil qildi. Ya'ni uni qalbingda jamlashi, so'ng sen uni o'qishing degani. Qachon uni o'qisak, uning qiroatiga zehn solib tur. Unga quloq sol va jim eshit degani. So'ngra uni bayon qilib berish ham bizning zimmamizda. So'ng uni o'qishing ham bizning zimmamizda degani. Shundan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Jabroil kelsa, unga quloq solib turardilar. Jabroil ketgach, Nabiy sallallohu alayhi vasallam ham u o'qigani kabi o'qir edilar. Ibn Abbos raziyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamlarning eng saxiysi edi. U zotning saxiyliklari Ramazonda Jabroil u zot bilan uchrashganda bo'lar edi. Jabroil Ramazonning har tunida u zot bilan uchrashib Qur'onni dars qilishardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaxshilikda mayin shamoldan ham saxiy bo'lib ketar edilar. Abdulloh ibn Abbos raziyallohu anhuma xabar qiladi. Abu Sufyon xabar qiladiki, u Shomda tijorat qilayotgan Quraysh karvonida ekanida Hiraql unga odam yuboribdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Abu Sufyon va Quraysh kofirlari bilan sulh tuzgan paytlari edi. Tijoratchilar uning oldiga kelishdi. Ular Iliyoda edilar. Ularni masjidga chaqirdi. Yonida Rum zodagonlari bor edi. Keyin Hiraql ularni chorlab tarjimonni chaqirdi-da, qay biringiz o'zini nabiy deb da'vo qilayotgan anavi kishiga nasabda yaqinroqsiz, dedi. Abu Sufyon aytdi: Bularning ichida nasabda eng yaqini menman, dedim. Hiraql: Uni yorimga keltiringlar. Hamrohlarini yaqinroq olib kelib, uning orqasida turg'azinglar, dedi. So'ng tarjimonga: Ularga ayt, men bundan boyaga kishi haqida so'rayman. Agar meni aldasa, uni yolg'onini bildiringlar, dedi. Allohga qasamki, meni yolg'on gapirdi deb aytib yurishlaridan uyalmaganimda, u haqda albatta yolg'on gapirgan bo'lar edim. So'ng uning mendan u zot haqida birinchi so'ragani, ichingizda uning nasabi qanday, degani bo'ldi. U ichimizda
sohibi nasabdir, dedim. Sizlardan biron kishi undan oldin bu gapni hech aytganmi, dedi. Yo'q, dedim. Uning ota-bobolaridan podshoh bo'lganmi, dedi. Yo'q, dedim. Unga odamlarning obro'lilari ergashyaptimi yoki nochorlarimi, dedi. Nochorlari, dedim. Ular ko'payyaptimi, kamayyaptimi, dedi. Ko'payyapti, dedim. Ularning birortasi uning diniga kirganidan keyin norozi bo'lib qaytib ketyaptimi, dedi. Yo'q. Gaplarini aytishidan oldin uni yolg'onda ayblar edingizmi, dedi. Yo'q, dedim. Xiyonat qiladimi, dedi. Yo'q. Biz u bilan sulh muddatidamiz. Bundan nima qilishni bilmaymiz, dedim. Bunga shundan boshqa biror so'z qo'shish imkoni bo'lmadi. Unga qarshi jang qildingizmi, dedi. Ha, dedim. Unga qarshi janglaringiz qanday bo'ldi? U bilan oramizdagi urush sijoldir. Goh u bizni yengadi, goh biz uni yengamiz, dedim. Sijol aslida quduqdan bir xil suratda navbatma-navbat suv olishga aytiladi. Dushman bilan jangda goh yutib, goh yutkazish shunga o'xshatilgan. U sizni nimalarga buyuradi, dedi. Yolg'iz Allohga ibodat qilinglar. Unga biron narsani sherik qilmanglar. Otalaringiz aytayotgan narsalarni tark qilinglar, deydi. Bizni namozga, rostgo'ylikka, iffatga va silai rahmga buyuradi, dedim. Shunda u tarjimonga dedi. Unga ayt. Sendan uning nasabi haqida so'ragan edim. Uning ichingizdagi sohibi nasab ekanini aytding. Rasullar ham ana shunday o'z qavmining nasablaridan yuboradilar. Sizlardan biron kishi shu so'zni aytganmidi, deb sendan so'raganimda yo'q, deding. Agar bu so'zni undan avval birortasi aytgan bo'lsa, bu kishi o'zidan avval aytilgan gapdan o'rnak olyapti, der edim. Sendan uning ota-bobolaridan podshoh bo'lganmi, deb so'raganimda yo'q, deding. Agar ota-bobolari orasida podshoh bo'lganida otasining podshohligini talab qilayotgan kishi ekan, der edim. O'sha gaplarni aytishidan oldin uni yolg'onni ayblar edingizmi, deb so'raganimda yo'q, deding. Bilamanki, u odamlar xususida yolg'on gapirmagach, Allohning sha'nida ham yolg'on gapirmaydi. Sendan unga odamlarning obro'lilar ergashyaptimi yoki nochorlarimi, deb so'raganimda nochorlari ergashyapti, deding. Ana o'shalar rasullarning ergashuvchilaridir. Sendan ular ko'payyaptimi, kamayyaptimi, deb so'raganimda ko'payyapti, deding. Iymon ishi shu tariqa kamolga yetadi. Sendan ularning birortasi uning diniga kirganidan keyin norozi bo'lib qaytib ketishyaptimi, deb so'raganimda yo'q, deding. Iymon halovati qalblarga yo'g'rilganda ana shunday bo'ladi. Sendan u xiyonat qiladimi, deb so'raganimda yo'q, deding. Rasullar shunday xiyonat qilishmaydi. Sendan u sizlarni nimalarga buyuradi, deb so'raganimda u sizlarni Allohga ibodat qilishga, unga biror narsani sherik qilmaslikka buyurib, but samallarga ibodat qilishdan qaytarayotganini, namozga, rostgo'ylikka, iffatga buyurishini aytding. Agar aytayotganlaring haq bo'lsa, demak u tezda mana shu oyoqlarim turgan joyni ham egallaydi. Uning chiqishini aniq bilar edim. Lekin uni sizlardan deb o'ylamagan ekanman. Agar unga yeta olganimda, uning huzurida bo'lsam, oyog'ini yuvgan bo'lardim. So'ng u Dihya Busro hukmdoriga yuborgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning maktublarini keltirishni so'radi. Uni Hiraqlga topshirdi. U maktubni o'qidi. Unda shunday deyilgan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning bandasi va rasuli Muhammaddan Rum podshosi Hiraqlga, rivoyatga ergashganlarga salom bo'lsin. Ammo ba'd. Men seni islom davlatiga chaqiraman. Musulmon bo'l, omon qolasan va Alloh ajrini 2 hissa qilib beradi. Agar yuz o'girsang, arisiylarning gunohi ham sening bo'yningdadir. Ayt, ey ahli kitoblar, biz bilan sizning o'rtamizda barobar so'zga keling. Allohdan o'zgaga ibodat qilmaylik, unga hech narsani sherik qilmaylik va Allohni qo'yib bir-birimizni
rob qilib qo'ymaylik. Bas, agar yuz o'girsalar, gunohi bo'linglar. Biz albatta musulmonlarmiz deb aytinglar. Abu Sufyon aytdi. U aytadiganini aytib, maktubini o'qib bo'lgach, uning huzurida shovqin ko'payib, ovozlar ko'tarilib ketdi va biz chiqarib yuborildik. Chiqarilganimizda hamrohlarimga Abu ibn Kabshaning ishi avj oldi-ku, undan hatto Banu Asfarning podshosi ham qo'rqyapti dedim. Uning ustun kelishiga ishonchim komil bo'lib boraverdi. Oxiri Alloh islomni qalbimga jo qildi. Iliyo hokimi Ibn Nozir Hiraqlning odami, Shom nasroniylarining usqufi edi. U aytadi: Hiraql Iliyoga kelgan kezlari bir kuni kayfiyati buzilib tong ottirdi. Ibn Nozir aytadi: Hiraql yulduzlarga qarab xabar aytadigan kohin edi. Undan so'rashganida u: bu kecha yulduzlarga qaraganimda xatna qilinadiganlar podshohining paydo bo'lganini ko'rdim. Bu ummatdan kim xatna qildiradi? dedi. Ular: Yahudiylardan boshqa hech kim xatna qildirmaydi. Ularning ishi seni zinhor tashvishga solmasin. Qo'l ostingdagi shaharlarga maktub yoz. O'zlaridagi barcha yahudiylarni qatl qilishsin deyishdi. Shu payt Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqlarida xabar berish uchun G'asson shohi Hiraqlga yuborgan kishi keltirildi. Hiraql u haqida so'rab surishtirgach, boringlar, ko'ringlarchi, u xatna qilinganmi yo'qmi dedi. Uni ko'rib chiqib, xatna qilinganini unga aytishdi. Hiraql undan arablar haqida so'ragan edi. Ular xatna qildirishadi dedi. Shunda Hiraql: ular bu ummatning podshohidir. Haqiqatdan zohir bo'libdi dedi. So'ng Hiraql Rumiyadagi ilmda o'ziga teng do'stiga maktub yozdi. Hiraqlning o'zi Hims tomon yo'lga chiqdi. Himsga yetib bormay, do'stidan Hiraqlning Nabiy sollallohu alayhi vasallamning chiqishlari va u zotning haqiqatda nabiy ekanlari haqidagi fikriga muvofiq maktub keldi. Keyin Hiraql Rum zodagonlariga Himsdagi o'z qarorgohida to'planishga ko'rsatma berdi. So'ngra buyurdi: eshiklar qulflandi. Keyin chiqib: ey Rum ahli, najot va to'g'ri yo'l topishni, mulkingiz barqaror bo'lishini istaysizmi? Unda shu nabiyga bayt qilasiz dedi. Shunda ular yovvoyi eshaklardek o'zlarini eshiklarga urishdi. Banogoh eshiklar qulflab qo'yilganini ko'rishdi. Hiraql ularning vajohatini ko'rib, iymon keltirishlaridan umid uzgach, ularni huzurimga keltiringlar dedi. So'ngra ularga: men hozirgi so'zlarimni diningizda qanchalar mustahkam ekaningizni sinash uchun aytdim. Mana ko'rdim dedi. Shunda ular unga sajda qilishdi va undan rozi bo'lishdi. Hiraqlning oxirgi ahvoli mana shu bo'ldi.